takliflar nimalardan iborat? 2026-yilda suv qanday bo'ladi? Shu kabi savollarga javob topish uchun studiyamizga suv xo'jaligi vaziri Shavkat Hamroyevni taklif qildik. Assalomu alaykum Shavkat aka, studiyamizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Dastlab suv resurslaridan samarali foydalanishga qaratilgan e'tiborning ahamiyati va natijasini tahlil qilsak, suvni tejovchi texnologiyalar joriy qilingan yerlar 2,5 million gektardan oshdi deb aytayapmiz. Ya'ni sug'oriladigan yer maydonlarining 60%. 10 yil oldingi ko'rsatkich bilan yer bilan osmonchalik farq bor degani bu raqamlarga tahlil qiladigan bo'lsak va har yili buning natijasida 2,5 milliard kub metr suv tejalmoqda. Aytingchi, bu ko'pmi yoki kammi mana shu miqdordagi suvni tejash? 2025-yil natijasida 10 milliard metr kub tejadik. Men hamma sohalarni aytdim. Shuning ichida suv tejovchi texnologiyalar 2,5 milliard kub marraga yetdik. Bu albatta kam. Uni ko'paytirish uchun yana qo'shimcha xarajatlar, qo'shimcha imkoniyat, qo'shimcha harakatlar kerak. Mana shuni qanday qilamiz degan savolga biz javob qidirdik va hurmatli prezidentimiz bizga aniq yo'nalishlarni ko'rsatib berdilar, tavsiyalarni berdilar va eng muhimi kerakli mablag' va sharoitlarni yaratib berdilar. Taqdimot davrida to'g'risini aytishim kerak, 3,5 milliard kub degan raqamlarga qanday erishamiz degan masalalarni aytsak, hurmatli prezidentimiz har safargidek yo'q, biz kutishga vaqtimiz yo'q, ko'p vazifalar oldimizda turibdi, shuning uchun 5 milliard metr kub tejash kerak deb o'zlari yo'llarni ko'rsatib berdilar. Yana kerak bo'lsa imkoniyat qilib beramiz deb sharoitlarni tushuntirib berdilar va biz bu majburiyatni zimmamizga oldik. Ishonch bor, 5 milliard kub 26-yil yakuni bilan shu marralarga chiqamiz, xudo xohlasa.